Assalomu alaykum o'rtoqlar, Noir Nabiyev YouTube kanaliga xush kelibsizlar. O'rtoqlar, yana o'sha ko'cha, yana o'sha bozor biza Noir oshxonasiga dudosh taklif qilgan. Boshqada emasman, shunchaki menga bu yarish. Hammaga dudoshlik kun. Dudosh sushi tayyorlab beradi. No, baribir qarashasan, Nodir, men bitta o'zim pulni. Men qarashaman senga dudosh. Ketdimi sushi narsa? Sushi emas, roll qilamiz, kimbap. Biz bozor ichiga keldik. Endi hozir birinchi o'chirtda nima olamiz? Nori olishimiz kerak. Eng asosiy. Dengiz o'tida, to'g'rimi? Ketdi, dengiz o'ti olamiz. Nodir. Ha. Qulupni. Qulupni? Yeysanmi? Nima? Yo'q, mayli, qo'yver. Ha? Yuvilmayam. Yuvilmagan? Toza-yu. To'la endi bunga pul. Sizni akam. Qani? Ha? Qulupni nechi pul lan aka? Yo'q, kilosimi? Hech qimmat ekan, yo'q. Qulupning kilosi 200 ming. Yeganimizga to'lamayman. Mayli, yeb ko'rdik. Rozi bo'lishsa Yoqmadi. kerak. Nodir, qulupni. Mal boshim ortda 200 ming yo'q, oldimga tush. O, shu narsami? Mana-da bitta. Qaysi biri yaxshi bular? Mana uchun. Masha sushiga, Koreyskiy ekan. Ayo, bu ham sushiga nori, ya'ni dengiz o'ti. 10 ta list yetadi bizga sushiga. Sushiga solinadigan slichli sir bormi-da? Bizga qanaqasi kerak? kichkinasi. Kichkinasi. Hamda ikrali olmaymizmi? Yo'q. Qara, sushi. Dudosh budjetli bozor bo'lyapti, lekin bor. San o'rningizda boshqalar bo'lganda ikra oldirardi. Qaraman bunaqa qildirmoqchi yana. Dudosh pulinglarni tejiydi. Shuni esingizda qoldiringlar. Da, immen yet. Bu menga nam yo'qmidi? Kimga bo'lsa senga. Biza do'stmiz, to'g'rimi? 5 olib qo'y. Yetadimi? Ha, ko'p bu ham даже. Bo'l, mana shu yetar ekan, aka. Mana mana shuni ham olib qo'ying. Keyin lasos olmoqchimdi. Ha, tayyor kesilgani yo'q-a buni? Buni kesamiz, a? U cho'tta rangli, chiroyliroq. Da, mana shuni beravering, aka. Ha, yetib qolsa kerak. Bitta donani u. Mana. Chim-chim. Keyin syomkadan keyin olib ketaman o'zim bilan. Mayli, Dudoshga mana shuni podarka qilib yuboramiz syomkadan keyin. Soya, xohlasangizmi xususi bor ya, risni har xil kelishtirib berasiz, aka. Dudosh, sodalash, bunda turma. Bilasan, hozir qanaqa qimmat narsalar olamiz? Kelishtirib bering. Kelishtirib bering. Hozir endi Dudosh bizga sodalash bo'yicha master-klass ko'rsatadi. Dudosh qanaqa sodalashadi? Yaxshimi, yomonmi? Kommentariyaga yozib yuboringlar. Baravan drop. Necha pul bo'ldi? bu do'konimizda sizga podarka. Voy. Rahmat. Birinchi marta lekin Dudoshga mana. O'zi begona emas, o'zimiz. Aka, rahmat. Akam o'zi men 5 akanga kelib ikra olib turaman. Va ikra zo'r lekin kelib olsanglar bo'ladi bemalol. Rahmat. Aka, rahmat. Hamma narsa olsanglar bo'ladi. Charchamang, sog' bo'ling. Rahmat. Hop, rahmat aka. Dudosh bilan mana shunaqa yursak, menimcha hamma joyda tekinga narsa berib yuborsa kerak. Mana shunday yuzimni ko'rsatib. Lekin birinchi marta unaqa bo'lishi, tekinga narsa olishimiz. Yo'q. Ha, bizda Dudosh bor. Dudosh qayerga kiramiz? Nomerni ber, o'sha bolani. Aka, mana Dudoshga yozib yuboring agar ko'rayotgan bo'lsangiz. Mendan kichkina emasmi? Bilmadim nechinchi yil. Lekin men sendan kattalar. Guruch kerak bizga. Da. Ketdik. Noshi sayz olishing kerakmidi? Da, mana shu sotadi sayz. Qaysi biridan kerak? Mana. Buna kichkinaroq yo'qmi? 400 gramm bor. 400 gramm bor. O'shandan bering. Keling. Dudosh rasmga tushyapti. Endi biz bilan hech kim rasmga tushmaydi. Keling. Rahmat. Ha, rahmat sizga ham. Mana rasmga tushdi. Pul ber. Ha, nechi pul aka? Karta tashorsi bo'ladi? Sosiska oldik. Endi guruch olamiz, ketdik. Kimbapga. Dudosh sushiga sayzga solaman deyapti. Men birinchi marta eshitdim. Sushi tayyorlanadi. No, tipi boshqa tayyorlanadi deganimda, farqi faqat anaqa bo'lmaydi, nori bo'lmaydi. Lasosligida nori bo'lmaydi, kimbapligida nori bo'ladi. O'shaning uchun biz ikki xil qilib tayyorlamoqchimiz. Bo'ldi, yur oldin. Ketdik. Menga baliqlik yoqadi, baliqligi. Mana guruch. Assalomu alaykum. Sushiga guruch bormi? Dumaloq bo'lar ekan. Mana shu. Mana shu bo'ladi. Bo'ldi. Bo'lmasa sen kelishib soldirib tur, men hozir kelaman Asad bilan. Asad yur, ha? Pul ber.
Hozir kelaman, sen solib turgin. Sotib ber. Hozir kelaman. Hozir endi sodalashib, menimcha o'zini farosatini ishlab o'zini puliga olib tursa, biz ungacha ham avval limonadlardan olib turamiz. Ketdik. Nech bo'ldi? Pul bering. Senga olib beraman, Asad. 8600 0304 Abdumurodov, a? Davay, bo'pti. Oranjeligidan beramiz. Voy, Nodir, nima tekinga oldingmi? 30 ming bo'ldi. Kim berdi pulini? Men kartam to'lab oldim. Bo'ldi, chopildi. Ber. Hop, kartani tashib olaman. Bo'pti. Yo'q, bo'ldi, aka. Tushdi, aka, rahmat. Xudo senga avval limonad oldim. Voy, rahmat. Avval limonad. Aburella. Bo'pti, ketdi. Chesnok olamiz, shu bilan tugaydi. Yo'q, chesnok shpinat ham kerak. Shpinat? Shpinat nima edi? O'tchi. Assalomu alaykum, shpinat bormi? Hammami? Bitta bog'i yetadi. Ha, yo'q, katta ekan. Ha, bo'ldi, yetadi. Bo'ldi, mana shuni bering. Nech pul? 10 ming beramiz bo'ladi. Bo'ladi, ha? Dosh, o'zing to'laysan? Yo'q, ber. Voy, ne eslatasan? Nodir prosta unaqa boya men gaplashib kelganimizda xarajatlarim ko'p, juda ham dudosh. O'shanga ozgina не то положениеdaman dedi-da. O'shaning uchun rahmim kelib qoldi. Ha, yo'q. U Nodir bunchalik darajada kambag'al bo'lib ketdi deb o'ylagandim-da. Bo'ldi, ketdimi dudosh? Uydan o'zim olib chiqmoqchi edim produktlarni. Mayli, qo'y deb. Gapiraveradi. Mayli, yur, Hozir sushi bitta maniki yaxshi. Yur Nodir, yur. Yur. O'zim senga ovqat qilib beraman, och qolmaysan. Voy, men o'zimga o'zim ovqat qila olayman, rahmat. Anu bolani nomerini olib chiqinglar, undan ko'ra. Kim oldi? O'sha bola nomerini sotaman 30 mingga. Bo'pti. Kelishdimi? Kelishdik. Kelishdimi? Shu menimcha shu 99 yoki 2000. Uylanmaganmish. Uylanmagan. To'g'ri keladimi? Senga tekinga berdi. Biz bozorlik qilib oldik. Endi oshxonaga borib sushi tayyorlaymiz. Ketdik. 30 ming tashlab beraman, do'stlar, yur. Yo, mayli, shart emas. Demak, o'rtoqlar, biz oshxonaga yetib keldik. Mana hozir olgan narsalarimizni sizlarga ko'rsatamiz. Nori bu. Bu nori. Ha, Dengizi o'ti. Ha, kimbapga qo'yiladigan narsa. Aha. Bu nima? Bu o'sha o'rash uchun. Ha, o'rash. Ya, bijli narsalar. Birinchi marta hayotim mobaynida to'g'risini aytsam, sushi. Sanammi? Ha, mana birinchi marta qolman. Seriozmi? Mazani takib uyda ramyon sushilar qilmaysan bo'ldi. Faqat zakaz qilardim. Bo'ldi, hayotimiz mobaynida birinchi marta sushi qilyapmiz. Xo'p, bu Losos. da. Baliq. Nozor narsa demasha. Rosa qimmat tursa kerak, rosa qiziqdim puliga, nech pul chiqqaniga, lekin bizga tekinga berib Tekinga berib yuborishdi. Bu nima edi? Охотничий колбаса. Охотничий колбаса. Bu Guruch, eng kerakli narsa. Bu qanaqa o't? Bu shpinat. Shpinat o'ti va anaqa qo'shiladi, kimbapga. avval limonatlari. Avval limonad, mana bu nima edi? Sливочный anaqa. Sливочный. Eng qizig'i. Olamiz u. Nima? Tuxum bilan bodring, sabzi olamiz. Voy. Jinnimisan, Nodir? Aytdim-ku, Men qattan bilay. Voy, men sushiga nima ketishini bilmayman-ku. Hop, men spiska berdim-ku. Senga tashlab berdim, o'shani ko'rmaysanmi, Nodir? Bor endi, borib kel bozorga yana. Bozorga bormayman. Nima qilasan? Da, lavkadan zakaz qilamiz. Bo'ladi nima qilsa? Da, Yandex lavka bilmaysanmi? U 1 soatda keladi. Sen zakaz qilganmisan? Yo'q, Birinchi zakazingga 50% skidkasi ham bor. rostdan. Davay. 1 soatda keladimi? Yo'q, 15 minutda keladi. Rostdan. Da? Qani qildi? Hop, bizga nima yetmayapti? Bizga bodring, tuxum, Ha, produkt. sabzi. Oltmuş uch ming bo'ldi. 55 ming skidkasi bilan 10% skidkaga berdi. Qani, bu dastavka ham 10 so'm dastavka. 10 so'm? Dosh, bundan keyin lavkadan zakaz qil faqat. Men senga maslahat beraman, davay. Noyer 70 promo kodini ishlatadigan bo'lsangiz, birinchi buyurtmangiz 140 mingdan oshsa, yana 70 ming skidka bo'ladi. Zakaz qildim. Kutishimiz kerak. Guruch qaynatib turaylik, ungacha. Davay, ungacha bizni guruch qaynatib turamiz. Kuzatib turinglar, oxirida qanaqa chiqishini ko'rasizlar. Kommentariyaga o'tib oxirida qanaqa chiqishini shunda hozir yozib qoldiringlar. Podpiskani tashlab qo'yish esingizdan chiqmasin. Dosh, avani qanaqasidan ichasan? Anorligi bor. Yana qanaqasi bor? Limonligi bor. Yana qanaqasi bor? Gold bor, tushes. O'sha gold. Gold ichasanmi? Da, gold senga ochib beraman.
Marhamat. Sho'rpillatib ichdingiz o'zi. Yemayapti-da. Buna cho'p tiqib qo'yish kerak ekanmi? Bunday qilib qo'yamiz. Bu nimaga yordam beradi? Tipamandan havo chiqmasligi. 35 minut. 35 minut mana shunday holatda hozir guruch pishib yetiladi. Buni menga Nodir sovg'a boraman. Da, Xudoshga. Bunday qilinadi. Sen uyda qilasanmi keyin sushi? Ha? Mana. Buncha katta. Mana qara, sen aytgancha anaqada bo'luvding-ku, Koreyada. Вот sushini vatanida bo'lding, to'g'rimi? Sushini vatani Yaponiya. Yaponiyada bo'lmadingmi? Koreyada bo'ldim. Yo'q-a? Hop, Koreyada anaqa sushilar qanaqa ekan? Yeb ko'rmadim. Voy, shunaqa ovqatlangan. Qanaqa ovqatlar? Короче, jo'ja, Aha. sho'rva, Aha. katta idish olib keladi. Aha. Jo'jani shundoq bo'lsang, ichidan guruch chiqadi. Guruch? Jo'jani ichiga guruch solishgan mana. Shirinmi mazasi? Yo'q, yo'qman. Qatidan solishadi. Orqa tarafdan solish. Ko'tiga limonni tiqamiz, so'raydi. O'zancha yoqmadi-da. Hamma lekin yoqmadi. Mamchi qo'rilmaydi bu. Qovuriladi. Chisto qizarish uchun salatoy bo'lib. Охотничий yegamsan, uni zo'r narsa. Bekor. Menga yoqmadi. Ustida anaqasi bor, u klonkasi. O, shunaqasi bilan yeyiladi bu. Operator olib ketib qoldi saskiy. Ruxsat berasan? Saskiy bo'lsa mayli. Nima bo'lsa ruxsat bermaysan mana. Avval limonad bo'lsa nima deydi? Oh. Katta bo'lib ketadi. Ingichka bo'lish kerak ekanda. O, keldimi? Hozir 1 minut. Uncha tez. Mana Voy. lavkadan dastavkalarimiz ham ровно 15 minutda keldi. Qani ochchi yaxshilarni berib yuborishgan. Davay. Mana sani anaqang. Da. Xuddi shunaqasimidi? Da. Hop, bu yoqda bodring, chesnok, hozir. Ha, bu yoqdami? Tuxum alohida. Yuragim chiqib ketdi tuxum yurdan turganmidim. Mana tuxum ham keldi. Hamma narsa bor. Oy, oy. Sekin. Voy, biling. Shu zo'r bodringlik. Unaqa zo'r. Mana zo'r. Nima? Nima? Bodring yuvish bo'yicha chempion bo'lsam kerak. Juda ham toza yuvaman. Sabzini menimcha yuvilmaydi. Tarelkaga qo'yib berish. Yo, shunda tursin. Tarelkaga qo'yib beraymi? Dudoshli bugun sushi tayyorlaydi, do'stlar. Bomboş ko'chada hech kim yo'q, o'zim yurgim yo'q, sensiz yaraman. Mashinalar o'tadi, parvoyim yo'q, bekorchi gapga toqatim yo'q. Qara holimga nazar sol, bir bor kayfiyatim yo'q. Bizda hammasi tayyor. Endi biz sushi rollarini o'rashga tayyorlanyapmiz. Birinchi kimbapikini qilaylik. Men birinchi marta qilishim. To'xta, men bunga ozgina sog'ish kerakmi ham sousdan? Bu Guruchga mana bu uksuzdan. Risoviy uksusda, bu anaqani o'zini uksusi. Tipa rolli o'zini uksusi. Da, ozgina sog'ish kerak. Bo'ldi. Yetadimi? Aralashtirib ol. Qoshiq bilan. Eziladi guruch. Yo'q. Yo'q, hech narsa qilmaydi guruch. Eziladi guruch. Hech narsa qilmaydi. Qiladi. Nodir, iltimos. Bo'pti. Gap ko'rchi. Yopishib koreyskiy guruch o'tizda. Yaxshi qilibdi. Guruchni настроенияsi yaxshi. Tak, bitta anaqani qo'yamiz. Qaram, qo'shini olib qo'ying. Norini anamda qolish kerak. Mana, nori olinadi. Mana shu qo'yib olasan. Qalay? Zo'r. Emotsiyasi вообще zo'r bo'ldi просто. Issiq ekan, anaqa ber, mana buni yoyib ber. Yoqotdimi guruch senga? Endi qo'yib chiqamiz mana buni. Xo'p, birinchi bodringdan boshlayotganmiz. Bundoq qilamiz, bundoq qilamiz. To'xta, bu juda ham ko'p menimcha. Sabzi qovurilgan 1 minut. 1 minut qovurdinglar bu sabzini. Yeyman. Bundan bitta.
Bunga o'zim ham kerak emas-da, mayli. Kerak, nima kerak emas. Dальше. Yaxshi chiqdimi? Dumaloq bo'ldimi, Priya? Wow! Bam! Офигеть! Endi buni kesish kerak menimcha. Voy, mana so'raman. Keyingisiga so'raman. Bitta chetini kesib tashlaymiz. Chista anaqa. Oy. Endi men yasayman. Tak. Ana qo'y, ha. Voy, ona xotin. Men senga o'rgatdim qanaqa olishni. Stos seafood-cha. Ha. Ustoz Nodir Nabiyev. Mana. Помощью чайной ложки нарезанные огурцы, сыра 60 грамм, огурцов 20. Далее Endi buni orqa machasi qilamiz. Ketdi. Oba! Aha. Orqasiga slichli sirdan surib chiqamiz. Hoppa! Zo'r. Endi anaqani. Hoppa! Lasos. Haqiqiy sushi bo'lyapti lekin do'dosh. Endi ustiga lososlarni qo'yib chiqamiz. Bizning sushilarimiz tayyor bo'ldi. Endi hamma yoniga yig'ishtirib, degustatsiyaga o'tamiz. Lekin hididan haqiqiy damashli sushi bo'lganga o'xshayapti. Menga yoqyapti lekin. Birinchi marta qilishim уже o'xshadi. Agar zakaz bermoqchi bo'lsanglar, kommentariyaga yozarsanglar bo'ladi. Ha, kстати, bu o'rtoqlar bu roll deyiladi, sushi emas. O'ralgani roll. O'ralgan. Mana ham o'rtasi olib ko'rsatdim. Guruch и balig'i o'zi sushi deyiladi. Ammo roll deyiladi. Sanikidan ham ko'raman. Qani boshla. Saniki appetitli. Ko'ryapti. Ketdi. Hayajonlanib ketyapman. Barabandiy drop. Zo'r, faqat mana anaqasi ko'payib ketibdi. Nimasi? Sliverishli sirmi? Shans yo'q hadda menga o'zi ichidagi. Atak zo'r. Yaxshi chiqdimi? Yo, chisti o'tiribdi. Zo'r. Baqirib beramiz, baqirardik. O'zi dudosh haqiqiy ismi bilmaganlar uchun ot sirmas-ku, bilmaganlar uchun Durdona. Durdona bir dona aylama bekora xavotirda yuragim ona soni bechora. Osmonda yurmagin o'zingni olmagin. Oldishlaga qo'shib bo'lardi Durdona bir dona degan. Hop. Voy, o'zinikini deydi. Endi men yeb ko'raman. Ani eng zo'r sushi barda ham bunaqa sushi qilolmaydi. Soyingga aralashtirmaysizmi? O'zimniki bor edi ham. Zo'r-a? Haqiqiy to'yimli sushi bo'libdi. Zo'r bo'libdi lekin bor-ku. Yoqdi. Menga ham yoqdi. Buni xitoychasi shunaqa qiladi. Endi sani qilganingni yeb ko'raman. Unga botirman, bunga botirdim. Tamam, o'zgartirib. Bir qancha botirsan? Mana shunaqa botiradi. Masalan, ichki sog'oradi o'ylamaydi. Unaqa qilmaydi sushini. To'g'risini desam, Durdona qilgan sushi yoqmadi menga. Bu sushini otini Durdona deb qo'yaylik. Meniki noyer ekan, haqiqiy noyer bo'libdi lekin. Gap bo'lishi mumkin emas. Kimbap. Amuni qaranglar, voy. Zo'r ketyapti lekin ishoninglar. Menga zo'r chiqibdi. Zo'r-a? Uyda ko'rish maslahat beraman. Обязательно. Ko'pchilik o'ylaydi, что bunaqa narsa qilish qiyin, faqat zakaz qilsa bo'ladi deb. Men shunaqa deb o'ylardim-da, qiyin buni qilish. O'shaning uchun zakaz qilib yurdim har doim. Men endi bilib oldim. Qanaqa qilsa endi bo'ldi, uyda bosaman. Uyda o'zing bosasan, ha? To'g'risini aytsam, menga ham yoqdi. Uyda qilib ko'rsanglar bo'ladi. Mana hammasi qanaqa qilgan bo'lsa, xuddi shunaqa qilsanglar, biznikiga o'xshab chiqadi. Вообще шикарный. Ham arzon narxga tushadi sizlarga. Bo'ldi? Ishlagandan xursandman. Senga rahmat. Chiroyli sushilar qilib berganing uchun, kanalimga kelib berganing uchun. O'rtoqlar videoni shu paytgacha ko'rayotgan bo'lsanglar,
like bilan podpiska bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Да, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar, yangi videolar chiqqanda sразу ko'rishsin. Dudosh chaqiringlar dedinglar, mana dudosh chaqirdim. Endi keyingisi kim bo'lishini kommentariyga yozib ketinglar. Xayr, salomat bo'linglar, charchamanglar.